Мене ісмем Шахнозе Нурулаєва, ман акушер-гінеколог, ма спеціалізація фітал медицин, де бу тұғылмаген боланы скрининг қылыш патологиясыны бойынша қызықш бойынша оқыған ман. Ман кентте яшима, 45 минут электричкада Лондондан ташқарыда, и Тамырчуалс Мейдстон NHS Trust деген hospital бойынша işлеймін, акушер-гинеколог болып. Яхшы, бұл Лондондан мана 45 минут ұзауда дейапсіз. Өзі коронавирус бұйырды мінгіләп адамлар өліпті Британияда, афсуски. Ва асосан коронавирусның көп холлары Лондонда қайт етілген. Сізлерді Кент влоятыда, мұмат сіз яшайеткен Танбридж Уэллс шахрадаге, мана шу касалханадаге ахвал қандай? Bizani aholimizi Londonga qaraganda qaraganda kichkinaroq millionga bormaydi. Oxirgi statistika bo'yicha manimcha 170 mingmi shunaqa aholimiz bor kent bo'yicha. Asnavnoy aholini qariroq odamlardan iborat. O'shancha yoshlar bizada ko'p emas. Biz o'ylaymizki, o'sha shuning uchun ham bemorlarni, koronavirus bemorlarini soni bizada kamroq. Bizada 80 ta ventilyatsiyamiz bor. Hozirgi paytda gospitalimizda 80 tadan kecha eshitishim bo'yicha 17 tasi ishlatilyapti. 17 ta odam ventilyatsiyada. Bizada hali kapasitetimiz bor. Yana Aynen şu nuqro kasallar olishga. koronavirus bilan tushgan kasallar Ha. 17. Nima qilish kerakligini etmagan taqdirda ham biz tayyorgarlik qilishni boshlaganmiz. Harakat qildik koronavirus отделениялерін yaratishga и hammasini yopib tashkillashga, ajratishga boshqa koronavirus bo'lmagan patsientlardan ajratishga. No, biz tushunamiz, это katta risk baribir ham chunki hamma potok kelayotgan patsientlar bir-biri bilan aloqa qilishi mumkin, airborne orqali, havo orqali yuqishligi kattaroq bo'ladi. Sizga aynan sizga kelayotgan patsientlar ham, bemorlar ham, masalan, ikki qat ayollar, homilador ayollar orasida ham koronavirus yuqtirganlar bormi? Ha, biz har kuni qabul qilamiz koronavirus homiladorlar yoki ginekologik kasallar. Aytganimdek, ularni olib kirilishi o'sha koronavirus palatasiga juda yam katta xavfsizlik kiyimlari bilan kiyinib, xavfsizlik choralari ko'rilib olib kiriladi. Kamaytirish uchun o'sha sharoit boshqa kasallarga yuqtirishga yoki bizga shifokor xodimlariga yuqtirishga kamaytirish uchun o'sha paytda assess qilaman. Assess degani ko'rib chiqaman nima o'sha kasalga nima kerakligini, tez yordam ko'rsatishim kerakligini o'sha operatsionni ichida biz hammamizni kiyib o'sha xavfsizlik kiyimlarini kiyib kutib turamiz o'sha Bu kasalni. ishingizni ancha demak qiyinlashtirgan. Ha? Oldingi masalan Ha. operatsiya qilganingizda o'sha jarrohlik amaliyotlari ancha qiyinlashdimi hozir mana shu sharoitda? Juda ham to'g'ri so'radingiz shu savolni. Yaqinda ishxonadagi o'rtoqlar bilan o'tirib gaplashayotgandik. Nima qilsak bo'ladi operatsiya qilayotganimizda terlamasligi uchun deb hazil qilibdi. Chunki kiyganda 3 ta perchatka taqishim kerak. Keyin o'sha plastikadan qilingan kiyim kiyish kerak, hudi bilan bor maska kiyiladi, maska emas, anaqa vizor deyiladi, plastikiy такой screen Oh. и maska kiyiladi. Bu hammasi hamma operatsionniydagi odamlar ham xuddi shunaqa kiyiniladi, только xirurg ma 3 ta perchatka kiyaman, qolganlar 2 ta perchatka kiyishadi. Yani представлять qiling, uchta перчатка bilan qo'limni вообще barmoqlarimni Siz. umuman sezolmay qolaman. Organ ushlab ko'rgingiz keladi, qanaqa nimaligini qilgingiz keladi. Ili laparoskopiya bo'layotganda ko'proq sezishni xohlayman, qaysi tarafga nima qilishni, qanaqa qilishni qo'lim olib ketadi ushlayotganda. Juda ham qiyinlashtirdi.
Bir-birimizni eshitmaymiz. Anesteziologga baqirishim kerak. Ishimni qiyinlashtirdi deb aytdingiz koronavirus. Lekin aynan sizning bemorlaringiz orasida koronavirus tufayli og'irlashib yoki vafot etganlar ham bormi? Man bizani akusher ginekologiyani boshlig'i bilan Mrs. Flint bilan gaplashuvdim. Chunki Angliyada shaxsiy informatsiya kasali bo'yicha juda ham katta e'tibor beriladi i inson huquqlariga juda katta e'tibor beriladi i man gaplashganimda Miss Flynn bilan boshlig'im bilan biz shunaqa agreementga keldik. Man shunaqa informatsiyani sizga bera olmayman. Ha, bizda bor vafot etayotgan bolalar bor, ha, men uni anaqa yo'q deya olmayman. Balki homilador ayol tug'ilgandan keyin vafot etgan bor, but siz ularni ma'lumotini ochiqlay olmaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Lekin mana shu joyi ham qiziqdi. Mana hozir ko'plar aytyapti, biz koronavirusga ishonmaydigan odamlar ham bor. Umuman bu pandemiyani bo'rttirib matbuot ko'rsatyapti deydiganlar ham ko'p. Va bu oddiy gripp deydiganlar ham ko'p. Bunga sabab ular aytishadi, mana matbuotda biz ko'rmayapmiz. Qani o'sha bemorlar, chiqaringlar o'sha bemorlarni. Ya'ni o'sha bolnitsadagi, kasalxonadagi dahshatli ahvolni jurnalistlar biz kirib ko'rsatib bera olmaymiz, chunki bu bemorlarning shaxsiy ma'lumoti daxlsizligi bor, ya'ni bu himoya qilinadi. Shuning uchun bu qiziq jihatda siz nima deb o'ylaysiz? Mana shu ahvolni ko'rsatib berish kerakmi odamlarga? Matbuotda har kuni mana shu dahshatli vaziyatni, ba'zi bolnitsalarda ventilyatorlar yetmay qolayotgani, odamlar o'lib ketayotganini ko'rsatib berish kerakmi? Men tushunaman, как журналист siz qanaqa o'shanaqa narsalarga qaraysiz. Men o'zim ham bir xil mahal odamlarni bu masalani, bu balezni, bu virusni qanaqa devastating ili juda ham yomon natijalarga olib kelishini ko'rganimda, bir xil odamlar seriozni воспринимать qilmayotganini ko'rganimda men ham juda ham asablashib ketaman. Chunki men o'sha bolnitsada ko'raman nima bo'layotganini, qanaqa o'sha bolnoylar qiynalib halokat bo'layotganlarini ko'raman virusdan, nafas yetishmovchiligidan. Butun organlar feyla deydi. Butun organlar ishdan chiqadi. Ishdan chiqishidan keyin yana mani o'rtoqlarim, doktor o'rtoqlarim bor Italiyada, Ispaniyada, ulardan so'rayman, ulardan ko'raman nimalar bo'layotganini, chunki ularni freedom of information qanaqa jurnalistlar bemalol borib bolnitsalarga kirib ko'rayotganini, snimat qilayotganini kameraga ko'raman. O'sha narsalarni juda ham asabiylashib ketaman. Bir xil odamlar yaxshi o'shani tushunmayotganiga, yaxshi yetib bormayotganiga. Boshqa tarafdan men tushunaman nimaga Angliya boshqacha yo'l tutadi bunga, chunki Angliyada patsientni informatsiyasini saqlab qolishga hech kim bilmasligi, даже o'zini qarindoshlari ham bilmasligiga juda ham katta e'tibor beriladi. Agar bu informatsiya chiqib ketadigan bo'lsa, juda ham katta legalni yoki nima deydi, qonunni buzilgani taqdirida bolnitsani sudga berishi mumkin, qamoqqa o'tkazdirishi mumkin. Endi mana Londonda ishlayotgan hamkasblaringiz bilan gaplashyapsiz ekan, Italiya, Ispaniyada ular sizga qanaqa voqealarni, hikoyalarni aytib berishyapti? Londonda в основном, boshqa joylarda ham katta-katta aholi zich joylashgan joylarda kasallik tez ko'payib ketdi. Nima problema bo'ldi bu bilan? Odamlar, kasal odamlar tez ko'payib ketgandan keyin bolnitsalar overwhelming deydi Londondagi doktor o'rtoqlarim va Italiya, Ispaniyadagi o'rtoqlarim xuddi shunaqa deyapti. Bizga kutilmagan bo'ldi bizga. Patok, patsientlar patokka kelganda biz restoratsiya qilib qoldik. Bizda
equipment, personal muhafaza qiladigan narsalarimiz yo'q, jihozlarimiz yo'q edi, chunki biz tayyor emas edik. Ventilyatsiyamiz yetishmadi. Xodimlarimiz yo'q edi, shuncha bilmagan, yaxshi bilmagan qanaqa o'sha ballolarga qarash kerak. O'shaning uchun ham ma'lumki, biz shunaqa qiyin ahvolga tushib qoldik. Yana ba'zilar aytadi, iqtisodni himoya qilish uchun bu lockdown, ya'ni mana shu o'zini yakkalash, izolyatsiya ishlarini qilmaslik kerak deydi. Chunki bu kasallik asosan qari odamlarni o'ldiryapti. Asosan qari odamlarga ta'sir qiladi deyishadi. Mana shunday odamlarga siz nima degan bo'lardingiz? Mani o'zimni har kuni ko'rayotgandan olaman. Bu virus qarimi, yoshmi, kichkina bolami, hech narsani tanlamaydi. Ha, to'g'ri aytas, qari odamning immun sistemasi past bo'ladi. Odam diabet, gipertoniyasi bor odam, ili immun defitsitli odamlarni bu virus tezroq halokatga uchratadi. No, bu virus tanlamaydi. Bu virus yoshmi, qarimi, yosh bolami, homiladormi, nima qanaqa состояниеda bo'lsa ham bizda har kuni axborotda chiqyapti. 20 yasharli, 40 yasharli, 5 yasharli, 8 yasharli bolalar o'lib ketayotganini. Bu virus tanlamaydi. Bu virus juda ham asabiy, tez tarqaladigan va tez halokatga uchratadigan virus. Buni juda ham ehtiyot bo'lish kerak bo'ladigan virus. Immuniteti past odamlarni tez halokatga uchradi. Immuniteti past bo'lmagan odamlarni ham juda ham ventilyatsiyaga tushirib, ventilyatsiyadan halokat uchratishga ham juda katta anaqasi bor, kuchi bor bu virusni. Katta rahmat sizga, Shahnoza.